Muslimjon, berib tursangiz bo'laverardi tuqumni. Akangiz kelganda pulini berardik o'shani, hamma nasiyalarimizni. Siz ham mishiqqa o'xshab ko'zingizni yumib oldingiz. Berib turaversangiz o'lib qolarmidingiz? Ya men to'lamaganmanmi biror marta, Muslimbek, aytingchi? Pishak bo'lish mazzada. Agarda odamgina bo'lib tug'ilganimdachi. Yo, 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 yaxshi narsalar o'ylash kerak. Og'zimdan chiqib dumimga yopishsin. Yaxshiyamki men pishakman. Najimbek. Şahınlardan söyler, şahınlardan söyler. Sallanın bakalım, sallanın bakalım. Çarpılar yandım, yandım bakalım. Sayın boyundan adamın saçını tarayın. Gekko! Aa! Shohruz! Aa! Shohruz! Isqirt. Javlon. Yo'q. Jacob. Shohruz. Yo'q. Azam. Jonim chiqdi. Yuziga jonim chiqdi. Javlon. Yo'q. Azam. Shohruz. Ay, sekinroq. Azim. Yo'q, keyin. Yo'q, o'yin, o'yin yesin. Javlon. Xo'sh. Javlon. Yo'q. Jeko. Azim. Yo'q. Azim. Yo'q. Azim. Javlon. Jeko. Muzika qo'yaymi? Hali vaqli emasmi? Romantичный bo'ladi. O'zingiz bilasiz. E, uylanmayun. Bitta menga kerak buni kontrakt puliga g'isht qo'yish. Ala asal yelaysizmi? Sahrim bor. Qaravaring bola. Sichqonmi? Ukam. Bir minut. Oyog'ini quchib bo'lgan bo'lsangiz chiqib yordamlashib yuboring. Domla xos ketdi, bugunchalik menga tegmay tur. Ana kontraktga o'qishga kirgan siz ham ukangiz. Tinchlikmi? Moshqurda ishlaringni deb so'rayapti ukam. Allergiyam bor. A, yo'q e. Boshqa muammolaringiz yo'qmi? Balandroq gapiring, qulog'im yaxshi eshitmaydi. Qaysi biri? Ikkovi ham. To'shna Abdig'ani qizimisiz? Cho'loqmi? Ha? Ha, nima edi? To'ydan oldin menga boshqacha ma'lumot kelgandi. Sho'xrog'idan qo'ying. Xos. O'yin bob bo'lsin. Uzoqqa ketmang, ko'zim yaxshi ko'rmaydi. O'tirib turing, hozir qaytaman. Yotang. Asal, руки вверх chiqasiz qani? Руки вверх eshitasizlarmi? Bilmadim, kecha oqshom tokchada turgandi. Руки вверх eshitguncha chiqib menga yordamlashib yuboring, belim chiqib ketay deyapti. Sen qanaqa odamsan? Men chillalikman, menga mumkin emas. 4 yildan beri chillaliksiz. Bu chilla tugaydimi, yo'qmi? Hech bo'lmasa magnitofonda ovozni balandroq qilib qo'yinglar. Har xil ovozlar eshitilyapti menga. Eshitilyaptimi? Ha, garang akani eshitdim. Tinchlikmi, nima balo? Ya ana ukam kontraktga kirgan. Shuni pul to'lash uchun g'isht quyib sotamiz. Shunga chaqiryapti. Menga qarang. A men urmasam sizni. Qanday odam edingiz boshida? Menga qarang, kimga qarab urasiz? Hokimiyatdagi vakil qaramayaptimi? Mana yerda kimdir qarab turgandek bo'lyapti. Qani? Qani, qarayapti. Qani? Ha, oy, dadasi. Quyancha. Men seni yaxshi ko'raman, muhabbatim, quyanchalarim yo'q. Men seni yaxshi ko'raman. Men ham yaxshi ko'raman. Shekilli. Ket shekilli. Dadasi. Men sizni urmasam, siz bir piyanista edingiz-ku, a? Piyanista. Shunday ichib yerlarda shunday yotardingiz. Ya urishing ham mayli, nima bashara tukurasan, ichimga tepasanmi? Ichingizga tepganim sizga yoqadimi? Juda yoqadi. Tizza bilan yurasan, bunda bit shunday yoqadi. Urgan qolibsizmi? Qarayaptimi deyman. Urgan qolibsiz dadasi. Urgan. Jam meni. Men hamma ishim qilaman. Uchun. Muhabbatim, siz birorta ish qilmang, tushundingizmi? Uchun. Qarab turibdi, qarab turibdi. Qani? Qarab. Qolyapti. Faqat bizni kuzatyapti shekilli, Nexa'mizga beradi shekilli. Dadasi Nexa'ni olsak men haydayman, xo'p? Al. Yer mazondagisiz. Bo'ptimi? Alomat bo'ladi haydayam. Qo'lingizni tushiring, boshqatdan bering. Qarab turibdi, qarab. Boshqatdan berasiz. Qani? Mana qoryapti. Dadasi qoryapti. Kuling, kuling, kuling. Qarayaptimi? Dadasi Nexa'ni men haydayman, bo'lmasa urib baribir ora qilasiz. Shunga mazza Nexa'ni minamiz. Qo'lingizni nima Men haydayman mashina, keyin sen haydaysan. Jiyanim. Men qaray, men siz siltanmani peshanamga yozilib qolishimikan meni jazom. Nexa'ni men haydayman, tushundingmi? Qo'shnilarga aytsang dabdalang chiqaraman. Qarashak. Qancha 6 oy chidashim kerakmi senga? Majburmiz Nexa'ni olganda. Sotib ikkiga bo'lamiz, tushundingmi? Aytib qo'y. Ajrashamiz. Ajrashamiz baribir. Nexa yarim senga, yarim menga. Hech qachon, hammasi menga bo'ladi. Bolalarga kim qaraydi? Kim kechaklarni kim olib beradi bolalarni? Iltimos menga bunday o'tirmagin. Nima qiladi? Hayajonlanib ketyapti. Qani, yo'qmi? Nima? Yur asal choy ichamiz. Ey, yuring choy ichaylik. Faqat choy. Limon choy ichamiz. Yur. Qaramayaptimi? U bizni kuponni kuzatyapti. Nexa 3 bizlarga beradi. Yur. Men quchoqlab keting. Podoshka qilib, ketib quchoqlab keting. Shuni ham o'rgatish kerak a, hammasini. Bilan bilmaysiz. Uraman hozir, uraman. Nima qilasiz? Men seni yaxshi ko'raman, qadrlashdim. Qarab turibdi shekilli, men qara. Ko'ngil na qahva istar, na qahvaxona. Bizni sinfdoshlar to'planmaydi, xotin bahona. Oltitalar yig'amikin? Saman 35 ming, beda press 40 ming. Aklamator ham olamiz. Ey, beda press bor, samon press bor, yuzorlar. Samon press o'zimizda ham bor. Oladigan odam yo'q. Kubosh! Tayson turg'izib yuboringlar. Zubnoyga boramiz, Zubnoyga. Orqadan g'iybat qilmanglar. Aliya. Farog'at uxlamadingmi? Ha, uxladi, cho'chqaday bo'lib. Постоянно bizlar proslушка qilib sezyapsan. Ana, nima qilyapsan hozir? Bugun to'yda shunday o'ynading. Aldım kelib virchga qilding-ku. Va hopis ko'zi sendan uzalmadi. Ikkalamiz gaplashishimiz bilmaydi. Ertaga nima qilasan? Ya pul berolmayman, parag'a to'g'ri uchun pul berolmayman. Xotin sezib qolganday. Kimdir gazet qilyapti. Ha, ishingga. O'zing nima qilyapsan? Hozir qo'ling qayerda, to'g'risini ayt. Allam. Judayam, judayam sog'indim. Sen ertaga ko'rishamiz, bo'ptimi? Nima undaqa seni meni eshitgin. Bir marta gapiray. Necha yil bo'ldi gaplashganmiz? Bo'pti, bitta sevaman dedim, bo'ldi. Men boshqa hech narsa kerak emas menga. Pul so'rasang berganman hammasini, to'g'rimi? Ana kishi o'g'irlab qolishingni ham ko'ryapman, aytganim yo'q qopizga. O'sha hammamiz to'layamiz, to'g'rimi? Farog'at, bitta sevaman dedim, men uxlay, hozir nima qilyapsan, to'g'risini? To'g'risini. Aldammi? Jonim men qara. Katta davralarda o'tirdim yonib. Mayli yana aytgim kelyapti-da. Bahorning yo'liga chiqdim quvonib. Yashadim shu elning mehriga qonib. Nega senga vaqt topadim, aziz farog'atim men. Tashid aka. O'yla, haromxo'r. Shukur qilib beraman. Nima kelding, nima pastda o'tirdim senga? Men koridorda qolib ketibman. Yurgam deb qo'ymabsizlar. Pastda qolib ketdim. Yaxshi yuragim. Kim bilan gaplashyapsiz? Shukur aka bilan gaplashyapsan. Nima ishing bor, kim bilan gaplashyapsan? Sen meni xo'jayinimsan, nima menga o'rgatasan? Koridorda qolib ketibman, chaqirib yuram deb qo'ymabsizlar. Ataylab qo'yib keldik, nima deysan? Gapir. Yuringlar, chaqiryapti. Kim chaqiryapti? O'g'irlik bo'ldi. Qanaqa bu? Pulimizni o'g'irlab ketishdi. Sen to'g'ri aytyapsanmi? O'laga pulimiz yo'q. Hammasini. Hammasi yo'q. O'laga men bilmayman. Anam nima deb bor narsalar yig'ishtirib ketamiz. Ana cho'chqani turg'izak. Ey, tur o'rnimdan.